Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Amir ko'zchi o'g'li hayoti haqida nimalarni bilasiz? Ushbu video lavhamiz orqali Kan Urganchi o'g'li haqida ma'lumotlar berib o'tamiz. Turkiyaning eng talabgir aktyorlardan biri, fotomodel hisoblanadi. 30 ga yaqin kino lentalarida suratga tushgan. Lekin jahon miqyosidagi mashhurlikni unga Sevgi istirobi serialidagi roli olib keldi. Kan 1981-yilning bahorida Turkiyaning Izmir shahrida dunyoga kelgan. O'ziga to'q xonadonda tarbiya topgan aktyor xususiy maktabda ta'lim olgan. Maktabni tugatgach, oilasi bilan AQShga ko'chib ketgan. U yerda kollejni tamomlagach, oliy ta'limni Turkiyadagi Marmara universitetida davom ettiradi. Xushbichim ko'rinishga ega bo'lgan aktyor universitet davridayoq Al va InStyle jurnallari uchun suratga tusha boshlaydi. Ko'rkam ko'rinish va baland bo'yga ega kan tez orada prodyuserlarning e'tiboriga tushadi va filmlarda suratga tushish uchun taklif oladi. Aktyorlik mahoratini oshirish uchun Kan Urganchi'oğlu New York'ga yo'l oladi. U yerda aktyorlik mahorati bo'yicha 4 oylik kursni tamomlaydi. Uni butun dunyoga mashhur qilgan loyiha rejissor Hilal Saralning Sevgi istirobi serialidagi Kan millioner tadbirkorning yagona va erkak o'g'li Amirni jonlantirgan. U o'z rolini shunchalik mahorat bilan o'ynaganki, salbiy rol bo'lishiga qaramay, uning muxlislari soni bir necha barobarga ortgan. Aktyorning shaxsiy hayoti haqida gapiradigan bo'lsak, Kan imkon qadar uni begona ko'zlardan saqlashga harakat qiladi. U so'nggi 3 yil davomida Zeynab O'ymak ismli fotograf bilan ishqiy munosabatda ekanligi, hattoki juftlik shu yilning yoz mavsumida nikohdan o'tish kerakligi haqidagi mishmishlar yurgan edi. Lekin hozirga qadar bu haqida hech qanday ma'lumotlar yo'q. Kanalimizni kuzating va doimo sog'-salomat bo'ling. Dasturlarimiz ma'qul kelsa, like bosing. E'tiboringiz uchun rahmat.